Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va bizni mustaqil tarzda o'rganayotgan o'quvchilar. Mana bugun biz o'tgan darsdagi, ya'ni O'zbekistonda ilk davlatchilik paydo bo'lgan, ya'ni Xorazm, Sog'diyona, Baktriya davlatlari va shahar taraqqiyoti bilan birgalikda aynan ko'rishimiz mumkin Zardushtilik dinini, ya'ni ilk o'sha paytda tarixiy ibtidodan boshlangan dinni ko'rishimiz mumkin. Bu Zardushtilik dini asosan qanday vujudga keldi? Uning vujudga kelish tarixi haqida birgalikda bilib olamiz. Demak, Zardushtilik dini ibtidoiy jamoat tuzumidan, ya'ni odamlarning tabiatini ilohiylashtirgan davrdan boshlab vujudga kelgan bo'ladi. Zardushtilik dini O'rta Osiyoda, nafaqat O'rta Osiyo, balki Eron va Janubiy Sharqiy Osiyo davlatlarida ham keng miqyosda tarqalgan din hisoblanadi va bu O'rta Osiyo tarixida 1 miloddan avvalgi 1-chi mingyillikda keng yoyiladi. Zardushtilik dini o'z qanday vujudga keldi? Uning tarixi va mohiyati nimalardan iborat edi? Aytayotgan davrimizda, ya'ni odamlar tabiatni ilohiylashtirayotgan paytda, ya'ni tabiat kuchlarini ruh yoki bo'lmasam ular bilan aloqa borligini o'zining e'tiqodida mujassamlashtirgan odamlar endi Zardushtilik dini orqali olovga, tuproqqa, suvga va yulduzlarga sig'inishni boshlashdi. Aynan ana shu unsur, to'rtta unsurni o'zida birlashtirib muqaddas narsalar deb hisoblanishi ham aynan Zardushtilikning ilk poydevori hisoblanadi. Zardushtilik dini o'zi Zardusht, ya'ni o'sha muqaddas narsalarga yoki muqaddas unsurlarga sig'inuvchilar, Zardusht, ya'ni o'sha Zardushtilikni boshlab bergan inson sharafiga nomlangan. Bu Zardusht hisoblanadi. Buning bir nechta nomlari bor. Masalan, buni ko'rishimiz mumkin boshqa tilda Zaradushtra yoki Zaroastr yoki bo'lmasam o'sha Zardushtilikning Zardusht nomlari keltiriladi. Zardushtilik asosan shu ismdan olingan bo'lib, Zaroastr hozirgi kunda Yunonistondagi yulduz, ya'ni munajjim, astronom nomidan olingan bo'ladi. Zardushtni ilohiylashtirilgan ko'rinishida endi biz yulduz yoki yunoncha munajjim sifatida ko'rishimiz mumkin, lekin Zardushtilik dini qanday vujudga keldi? Zardushtilikning vazlari, duolar matni ham qanaqa tarzda olib borilgan edi? Ko'rishimiz mumkin. Zardusht o'zi aslida miloddan avvalgi 1-chi mingyillikning 1-chi yarmida yashab o'tgan bo'lib, o'zi afsonalarda aytiladiki, tuyasi bilan birgalikda butun bir O'rta Osiyo xalqlarini o'sha Zardushtilik diniga da'vat qilgan inson hisoblanadi. Afsonada aytilishicha, tarixiy kitoblarda aytiladi, bir kuni erta tongda Zardusht suv olish uchun daryo bo'yiga boradi. Va zilol suvda u Ahuramazda elchilaridan birining siymosini ko'rib qoladi. Ya'ni Ahuramazda bu ana shu davrda yashab o'tgan Zardushtilikning yaxshilik xudosi hisoblanadi. Aynan Ahuramazda elchisini ko'rib qolgandan keyin u o'sha nur orqasiga qarab borishga yo'l ko'rsatiladi va Zardusht sehrli nur izidan ergashadi. Ko'p o'tmay ilohiy Ahuramazda bilan uchrashib, Ahuramazda xudosi orqali aynan Zardushtilik dinini targ'ib qilishi to'g'risida o'zi uchun vaz yoki mas'uliyatni bo'yniga oladi. Ana shundan keyin Zardushtni tanlaganini Ahuramazda va Zardusht orqali butun bir o'sha O'rta Osiyo yoki bo'lmasam insoniyatga Zardushtilik dini tarqatish to'g'risida ta'limotni berib o'tadi. Zardushtilik dini asosan Zardusht tarqatgan din hisobida afsonada aytiladiki, 30 yoshga to'lganda Zardusht aynan payg'ambarlik unvonini oladi. Payg'ambar so'zini o'zi lug'aviy ma'nosi tarixda keltiriladiki, ya'ni ezgu amallar haqida mujda beruvchi hisoblanadi. Aynan ezgu amallar haqida mujda beruvchi payg'ambar 30 yoshga to'lganda umumiy tarzda Zardushtilikni keng tarqatishni yo'lga qo'yadi. Masalan, ko'rishimiz mumkin. Aynan Zardushtilik tarqalgan vaqtlarda ibodatxona yoki duo matnlari bo'lmagan yoki nimaga sig'inishni, qayerda ibodat qilishni hech kim tasavvur qilmagan. Faqatgina ko'rishimiz mumkin osmon va gulxan atrofida, ya'ni ochiq osmon ostida va gulxan atrofida ana shu Zardushtilik diniga e'tiqod qilish marosimlari bo'lib o'tgan. Aynan keyin Zardusht vafotidan keyingi ibodatxonalar qurilishi hammasiga aynan kohinlar boshchilik qiladi va kohinlar bu narsani, marosimni olib boradi. Zardushtilikning so'nggi vazlari aynan din xizmatchilari bo'lgan kohinlar orqali Zardushtdan yozib olingan bo'ladi va bular bir qancha diniy matnlarga yoki kitoblarga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin
Aynan Zardushtilikning muqaddas va ilohiy kitob hisoblangan Avesto butun bir Zardushtilik dinining mohiyatini ochib beradi. Buni ko'pgina olimlar o'rgangan, lekin asosan Avestoning ilk qismi tarixda manbalarda keltirilishicha 9-8 asrlarda paydo bo'lgan. Zardusht vazlar, matnlar hammasi yig'ilib, ya'ni miloddan avvalgi 9 asrda paydo bo'lgan bo'lsa ham, u miloddan avvalgi 3 asrga kelibgina 21 ta kitob asosida jamlangan bo'lib, Avesto asosini tashkil qilgan. Avestoda ko'pincha duo matnlari va ularni umumiy tarzda ko'rishimiz mumkin bo'lgan zantlar deb yuritilgan sharhlar bilan ko'rishimiz mumkin. Aynan olimlarning izlanishi bilan fransuz olimi Duperon ilk marotaba Avestoning alohida qismlarini tarjima qiladi. U o'zi fransiyalik bo'lib, o'sha Hind diyoriga borib, o'sha izlanishlar orqali Avestoning ilk matnlarini topishga erishadi va o'sha matnlarni o'ziga yarasha fransuz tilida nashr qiladi va shundan keyin Avestoning siri ochilishini ko'rishimiz mumkin. Endi Zardushtilik xudolari va ularning ta'limot va marosimlar haqida gaplashib o'tsak, Zardushtilikning eng katta amal qilinadigan diqqatga sazovor bo'lgan tarafi bu xudolar hisoblanadi. Demak, bular yaxshilik va yomonlik ta'limot asosida tashkil topiladi. Birinchi ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa bu aynan Ahuramazda va Ahriman, ya'ni yaxshilik va yomonlik xudosi. Mana testlarda ko'pincha tushishi mumkin Ahuramazda yoki Ahriman yoki Mitra xudolarini qanaqa vazifalarga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bunda aytamiz. Aynan Mitra quyosh va yorug'lik xudosi hisoblanadi. Aynan aytiladiki, zulmatni charog'on qiladigan Mitra har kuni tongda ertalab zulmatni o'zining ilohiy qilichi bilan kesib o'tadi deb aytiladi. Endi o'tli chaqmoqlar yordamida u yovuzlikni, ya'ni Ahriman bilan kurashib, o'sha orqali Zardushtilikni o'z ezgu amallarini alohida ko'rinishda ijro etadi. Endi ko'radigan bo'lsak, Zardushtilikda bir nechta xudolar mavjud bo'lib, ulardan yana bittasi Anahita hisoblanadi. Anahita bu birinchi navbatda hosildorlik va suv xudosi hisoblanadi. Hosildorlik xudosi bu Zardushtilik dinini ezgulik va yovuzlik xudolaridan ezgulik qismiga qo'shiladi va Ahuramazdaning yordamchisi hisoblanadi. Endi Zardushtilik va uning tub ezgu ma'nosi ezgu amal, ezgu g'oya va ezgu fikrdan tashkil topgan bo'ladi. Aynan hozir keltirayotgan olov, tuproq, suv va yulduzlar aynan Zardushtilikning ezgu yoki bo'lmasam isrof qilinib bo'lmaydigan unsurlar sifatida talqin etiladi. Lekin aynan xudolar Zardushtilik dinida tabiat kuchi sifatida emas, balki ilohiylashtirilgan mavjudot sifatida ko'rilishi mumkin. Aynan mana shu miloddan avvalgi 1000 yillikda biz ko'radigan tariximizda miloddan avval 3-chi qismidan to islom dini o'rtasiga kirib kelguncha bo'lgan vaqt davrida Zardushtilik ibodatxonalar, ularning duolari ham ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari Zardushtilik ibodatxonalar yoki uni matnlarini Aleksandr Makedonskiy davrida ham ko'rishimiz mumkin. Ular 21 ta kitobda jamlangan qoramol terisidan tayyorlangan hisoblanadi. Avestoda aynan yovuzlik va ezgulik kurashi davom etadi va bu albatta axiri ezgulikning o'ziga yarasha bo'lgan yutug'i bilan, ya'ni g'alabasi bilan tugaydi deb aytiladi. Ko'rishimiz mumkin, ezgulik va yovuzlik kurashi asosan qaysi xudolar tomonidan amalga oshirilishini bu albatta keng miqyosda butun bir o'sha Avesto kitobida eng katta sig'iniladigan xudo Ahuramazda xudosi bo'ladi. U ezgulik sifatida jarayon qabul qilinadi va undan keyin o'sha ezgulikni yovuzlik yo'li bilan yengishga uringan Ahriman orqali bo'ladi. Ahriman o'sha yovuz va dunyoda insonlarni o'ziga yarasha yomonlash yoki bo'lmasam ularni jazolash sifatida qabul qilinadi. Lekin Mitra va Anahita aynan Ahuramazda yordam beradi. Mitra bu quyosh xudosi va Anahita hosildorlik orqali insonlar hayotiga o'sha yaxshi kunlarni olib kelishga harakat qiladi deyiladi. Endi Avestoni o'zi tub mohiyati uning ezguligi va ezgu ishlarni amalga oshirishga harakat qilganligida. Ko'rishimiz mumkin, Avesto ilk tarqalayotgan paytda aynan ko'rishimiz mumkin
kabilelerini birleştiriş ve onlarını Avesto ve Zardüştilik diniye davet kılış bilen başlanadı. Aynen o şey davet carayanı da kabileler birleşedi ve bir umumi halk sıfatı namayan buladı. Aynen umumi halk bölgenden kigin, umumi millet bölgenin sebepli, aynen Avesto'da aytiladı ki uruşlar, ya ki bulmasam uruşge bölgen isyanlar tohtatılardı ve Avesto'daki bütün bir Zardüştilik dinindeki bütün bir gaye bir cayda canlanadı ve şunu da kilitirlerdi. Bana yazdığı da açımız mümkün, ezgü fikir, ezgü söz ve ezgü amal. Albatta birinci bulup insange ezgü fikir, yani ezgü gayelerini gösterdi. Dualar ve metinler arkayı ve ondan kegin ezgü söz. Fikirini ezgüligi ezgü sözge çavlaydı deyip amal kıladı ve aynen şu ezgü sözingiz ve ezgü fikiriniz arkayı siz ezgü amalge erişiniz mümkün deyip aytiladı. Endi Avesto'da nafakat ezgü amal belki adaletli turmuş tarzı hakkıda hem bir neçe sözler boradi. Buni ko'rishimiz mumkin. Adolatli turmush tarzi uchun inson qanday yashash kerakligi ham aynan Zardushtilikning muqaddas kitobi hisoblangan Avestoda berib o'tiladi. Adolatli turmush tarzi yashash uchun nafaqat duoda, balki o'sha matnlarni yod bilishda, nafaqat yolg'on gapirmaslik, ya'ni yolg'on so'zlamaslik, va'daga vafo qilish va ezgu amallarni kanda qilmaslik, ya'ni doimo ezgu amallar bilan bajarishlik adolatli turmush tarzini rivoya qilish kundalik hayotining mezoni sifatida qabul qilinadi. Endi Avesto bilamiz suv, olov, tuproq yoki yulduzlarni muqaddas hisoblagani sababli inson bu hayotda ko'z yumgandan keyin suvni, olovni, tuproqni bulg'amaslik uchun ularni o'ziga yarasha dafn etish marosimi yo'lga qo'yiladi. Aynan bu o'sha Zardushtilik dinida dafn etish marosimi o'ziga yarasha bosqichga, ya'ni marosim urf-odatga tayangan holda bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin, dafn etish marosimi asosan ularni muqaddas bilgan suv, olov, tuproq bo'lmagani sababli qumli va toshli tepaliklarga dafn etiladi. Jasad aynan qumli va toshli tepaliklarga qo'yilgandan keyin ossuariylar, ya'ni ularni qushlar yoki bo'lmasam o'shanga yarasha bo'lgan hayvonlar yeb ketgandan keyin suyaklarini aynan qumli va toshli tepalikdan ossuariylarga, ya'ni suyakdon, ya'ni suyak solinadigan xumlarga joylashadi va o'sha bilan ular azotlar ruhini ibodatxonalarda yoki bo'lmasam ochiq osmonda gulxon atrofida bo'lgan dafn, ya'ni ossuari donlar oldida saqlanishi ko'zda tutilgan. Endi keyingi ko'radigan narsamiz aynan dafn etish marosimlaridan keyin Ahuramazda büyük xudo hisoblangan sababli aynan Persepolda ularni o'sha saroy devorida, ya'ni Persepol bilamiz Fors davlati, ya'ni ko'rishimiz mumkin Eron ham aynan Avestoni juda ham katta miqdorda Avesto, ya'ni Zardushtilik diniga e'tiqod qilganini ko'rishimiz mumkin. Aynan Persepolda saroy devorlarida Ahuramazdaning yirik o'sha tasviri kuzatiladi. Demak, buni ko'rishimiz mumkin nafaqat O'rta Osiyoda, aynan miloddan avvalgi 1000 yillik o'rtalarida. Undan keyin ham katta miqdorda Zardushtilik dinini keng tarqalganligini, qabila va elatlarni butun bir xalq sifatida birlashtirganini ko'rishimiz mumkin. Endi qisqacha Avestodan tashqari bo'lgan ma'lumotlar keltirib o'tadigan bo'lsak, Avesto o'zi miloddan avval 9-8 asrlarda aynan o'lkamizda vujudga kelgan bo'lsa ham, lekin miloddan avval 3 asrda buni keng tarmoqli, ya'ni ko'rishimiz mumkin Zand, ya'ni Avestoga sharh berilib 21 ta kitobdan iborat bo'lgan miloddan avval 3 asrda ularning 12 mingta qoramol terisiga yozilgan Avesto, ya'ni Zand sharhini ko'rishimiz mumkin. Asosan bu zantlarda duo matnlari bilan birgalikda o'sha Avestoning hayoti, Ahuramazdagi bo'lgan ibodatlarni ko'rishimiz mumkin. Yana bir narsani keltirib o'tishimiz mumkinki, Zoroaster so'zi asosan Yunonchadan munajjim so'ziga oid bo'lib, bu yangi bir ilm fanini ochib beradi. Bu qaysi fan hisoblanadi? Ya'ni astrolog, ya'ni yulduzlarni o'rganuvchi fan sifatida ham yuzaga kelgan. Aynan shu Zardushtilik diniga e'tiqod qiluvchi insonlar birdaniga astrolog ham, ya'ni munajjim ham bo'lib yetishtirganlar. Ayniqsa bu Zardushtdan keyingi bo'lgan kohillar, din xizmatchilari aynan astrolog hisoblangan. Ana endi ko'rishimiz mumkin, jamiyatda aynan o'sha paytda solishtiramiz, hurmatli abituriyentlar, jamiyatda
astrologlar ya ki bu mesela zardüştilikke etiqat kıladigan adamlar davri bu birinci mingillik birinci yarmiga to'g'ri keladigan bo'lsa o'sha paytda temir davri edi. Aynan temir davrida harbiy demokratiya ham tarkib topgani uchun ham o'ziga yarasha atamalar tashkil topgan. Bular qaysi atamalar? Aynan ko'rishimiz mumkin nimani? Ya'ni oila, oiladan boshlanadi jamiyat deyapti va ulardan keyin vis, ya'ni urug'lar tashkil topishini ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Aynan o'sha Avestodagi jamiyat negizi oila, urug', urug' jamoasidan keyin hududiy qo'shnilik jamoasi va qabilalar, qabilalar ittifoqi asosida tashkil topdi. Shuning bilan bugun Avesto, ya'ni o'sha zardushtilik dinini mohiyatini ochib beradigan Avesto kitobi yoki bo'lmasa uning xudolari, uning tarqalishi, zardushtning afsonasi haqida gaplashib o'tdik. Endi qisqacha abituriyentlar uchun aynan zardushtilik dini yuzasidan chiqadigan bir ikkita test savollari ko'rib o'tishimiz mumkin. Marhamat. Mana hurmatli abituriyentlar, ko'rishimiz mumkin. Test savoli berilgan zardushtilik duo matnlari qachon ilk kitob ko'rinishiga keldi? Ya'ni o'sha kitob ko'rinishi qachon vujudga keldi? Zardushtilikda degan savol yil yoki asr savol tushishi mumkin. Bunda biz ko'rishimiz mumkin. Chalkash savollarni, ya'ni A javob miloddan avvalgi 6-4 asrda, B javob miloddan avvalgi 9-8 asrda, C javob miloddan avvalgi 3 asrda va miloddan avvalgi 9-8 va 3 asrda. Demak, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda yaqin javob 2 ya'ni C va D javoblarni ko'rishimiz mumkin. Miloddan avvalgi 3 asrda, miloddan avvalgi 9-8 va 3 asrda deb qo'yilgan. Nimaga bularning farqi bor? Nimaga asosan bu testni yechish qiyinchilikka vujudga kelishi mumkin? Ko'rishimiz mumkin. Demak, miloddan avvalgi 3 asrda ilk kitob holiga keltirilgan bo'lsa, miloddan avvalgi 9-8 asrda asosan bular yig'ma jild variantida, ya'ni yig'ilgan kohillar tomonidan, ya'ni o'sha zardushtdan keyingi din xizmatchilari tomonidan yig'ilgan, kitob ko'rinishiga kelmagan. Lekin sizni chalkashtirib, kitob ko'rinishida 9-8 va 3 asrda deb berishi mumkin. Lekin o'zi 21 kitobga, ya'ni 21 kitobda iborat bo'lgan ko'rinishga keldi desak, aynan C javobni berishimiz bu to'g'ri bo'ladi. Chunki 9-8 asrda aynan bu yig'ma jild bo'ladi va siz to'g'ri javobni C javob deb belgilashingiz kerak hisoblanadi. Demak, keyingi savolimizni ko'rishimiz mumkin. Aynan bu matn orqali kelinadigan savol hisoblanadi. Boya ko'rib o'tgan savolimiz asr va yillar orqali kelsa, endi bu mavzumuzda matn orqali keladigan va o'ziga yarasha ahamiyat signal so'z bo'lib keladigan savolimiz bor. Masalan, savol berilyapti. Avestoda adolatli turmush tarziga amal qilish qaysi amallar orqali bajariladi? Ya'ni signal so'z bu yerda adolatli turmush tarziga amal qilish kitobda berilgan 6 sinf tarixida va aytyapmiz. Javoblarni ko'rib o'tish mumkin. Shunaqa javoblar berilishi mumkin. A javob: ezgu fikr, va'daga vafo va ezgu amal. B javob: ezgu so'z, yolg'on gapirmaslik, aldamaslik. C javob: ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. D javob: yolg'on so'zlamaslik, va'daga vafo va ezgu amal qilish. Siz ko'rib turgan agar 4 javobdan eng yaqin javob bu albatta ko'rishimiz mumkin 2 eng yaqin javobni. Bu C javob: ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal hisoblanadi. Shu javob to'g'ri deganlar ikkinchi, ya'ni yaqin savolga javobiga yaqin bo'lgan yolg'on so'zlamaslik, va'daga vafo va ezgu amal qilish ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha so'zni, ya'ni 2 javobni biz ko'rishimiz mumkin. Bir-biriga juda yaqin. Ammo bu yerda signal so'z unutilmaslik kerak. Adolatli turmush tarziga, ya'ni adolatli turmush tarziga rivoya qilish aynan qaysi? C javobmi, D javobmi? Shunda adashishimiz mumkin. Biz bunga kitobdan agar yaxshi o'rgangan bo'lsak, olishimiz mumkin yolg'on so'zlamaslik, va'daga vafo va ezgu amalni kanda qilmaslik, ya'ni ezgu amal qilishni ko'rishimiz mumkin. Agarda signal so'z, ya'ni bu javobda C javobni to'g'ri deb baholaganlar signal so'zda adashishi mumkin. Ya'ni nimada?
adolatli turmuş tarzını o'rniga biz ko'rishimiz mumkinki, ya'ni adolatli turmuş tarzi emas, hayotni tub mohiyati, ya'ni dinda, ya'ni zardushtilik dinda hayotni tub mohiyati. Ya'ni Avestoda hayotni tub mohiyatiga amal qilish qaysi amallar orqali bajariladi degan savol bizga tushganda, biz siz javobni, ya'ni ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal deb belgilagan bo'lardik. Demak, biz ko'rishimiz mumkin Avestoda ikkita yashash tarziga bog'liq bo'lgan narsalar, ya'ni hayotning tub mohiyati va adolatli turmush tarzi sifatida namoyon etilgan so'zda ikki xil usul bilan ko'rish mumkin. Agar hayotning tub mohiyati Avestoga ko'ra qaysi amallar orqali bajarilsa, bu ezgu fikr, ezgu so'z, ezgu amal va hayotda adolatli turmush tarziga amal qilish bo'lsa, yolg'on so'zlamaslik, va'daga vafo qilish va ezgu amallarni doimiy ravishda olib borishga ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu signal so'zda orqali biz yillar, sanalar yoki asrlarda adashmasak ham, aynan mana shu signal so'zlarda, ya'ni bir-biriga yaqin bo'lgan tushunchalarda adashishimiz mumkin. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli abituriyentlar, keyingi darsda ham interfaol metodlardan foydalanib, siz bilan test orqali javoblarni belgilashda yaqindan o'zimizni kerakli bo'lgan tushunchalarni berib boramiz. Niyatimiz shu bilimingizni, mehnatingizni barakasini bersin. Har kimga oliy ma'lumotli inson bo'lish nasib qilsin. Sog' bo'ling.